sizga bir ajoyib bo'lgan voqeani aytib beraman. Bir paytlar Bag'dod shahri islom madaniyati markazi edi. Butun islom olamini olimlari ana shu yerda to'plangan edi va u yerda bir amir, mu'minlar amiri o'sha Bag'dodni boshqarardi. Va o'sha mamlakatga Rim demek podshohi elchi yuboradi. Va elchi amirni oldiga kelib, barcha olimlarni to'plashini va barcha xalqni to'plashini va shu xalqlarning ichida podshohdan savol borligini, agar shu savollarga uchtagina savolga javob bersalar, Rim podshohi musulmonlarni ustidan tilla bilan yog'dirishini haqida xabar beradi. Va amir, xo'p deb, butun olimlarni to'playdi. Olimlar to'plangan joyda xalq ham to'planadi va minbarga haligi elchi chiqib, Rim podshohi berib yuborgan savollarni o'qa boshlaydi. Birinchi savol: Allohdan oldin kim bo'lgan? Ikkinchi savol: Hozir Alloh qayerga qarayapti? Uchinchi savol: Hozir Alloh nima qilyapti? Degan savol. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Bunaqa savollar sizga berilsa, siz qanday javob berardingiz? Siz bu savolni javobini qanday qilib isbotlab, tasdiqlab berardingiz? O'zingiz o'ylab ko'ring. Va ana shu yerda butun xalqning ichida butun olimlar jim bo'lib qoladi va hech kim botina olmaydi bunday savollarga javob berishni. Albatta, bunday savolni o'zi noo'rin, ammo bu savollar musulmonlarni islomni dushmanlari tomonidan berildi va ularni ustilardan kulish uchun, sharmanda qilish uchun. Ammo butun xalqning ichidan bir kichkina bolakayning, 10 yoshlik bolakayning ovozi eshitildi. Dada, maylimi bu savollarga men javob bersam deb. Va o'sha bolakayning otasi amirga qarab, meni o'g'lim shu savollarga javob bermoqchi, maylimi javob bersa deb izn so'radi. Va bolakayni o'rtaga chiqarishdi. Hamma hayron, haligi elchi ham hayron. Uni oldiga 10 yoshlik bolakay chiqdi. Va haligi bolakay elchiga qarab savolingni qaytar dedi. Birinchi savol: Allohdan oldin kim bo'lgan? 10 gacha sanashni bilasanmi dedi bolakay elchiga qarab. Elchi aytdi: "Ha, bilaman." 10 dan orqaga qarab sanagin dedi. Elchi sanashni boshladi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Va to'xtadi. Bolakay unga savol berdi: "Nimaga to'xtading? Birdan oldin qanday raqam bor?" Elchi aytdiki: "Birdan oldin hech qanday raqam yo'q" dedi. "Bir bu eng boshi" dedi. O'shanda bolakay elchiga qarab: "Agar arifmetik raqam bir raqamidan oldin hech narsa yo'q ekan, bu arifmetik raqamni yaratgan, butun olamlarni yaratgan Allohdan oldin kimni kutyapsan, kimni bo'lishini xohlayapsan? Alloh yagonadir, u bittadir, u birinchidir" deb javob berdi. Haligi Rimdan kelgan elchi shok bo'ldi. Uni oldida 10 yoshlik bolakay savollarga javob berayotgan edi. U hayron bo'ldi. Qolganlar ham muzlab qolgan holda hayron edi. "Ikkinchi savolingni ber" dedi. "Ikkinchi savol: Hozir Alloh qayerga qarayapti?" deb savol berdi. Va o'sha payt bir gugurtni oldida olovini yoqib, olovini elchiga ko'rsatib: "Senga savol, olov qayerga qarayapti?" dedi. Elchi unga javoban: "Olov har tomonga qarab turibdi" dedi. "Xo'p, fizik olov har tomonga qarab turgan ekan, bu fizik olovni yaratgan, butun olamni yaratgan Allohni qaysi tomonga qarashini kutyapsan? U har zamonni ko'ruvchi, u har vaqtni ko'ruvchi, u to'rt tomonni, pastni va tepani, hamma joyni bir vaqtni o'zida ko'rib turuvchi, qarab turuvchi" deb javob berdi. Haligi rimlik elchi ko'zlariga ishonmayotgan edi, chunki uni savollariga oddiy kichkina bir 10 yoshlik bolakay javob berayotgan edi. Uchinchi savolga endi o'taman deganda to'xtadi. "Sen savol berguvchi, men esa javob berguvchi. Seni savollaringni hamma yaxshi eshitgani kabi meni javoblarimni ham hamma yaxshi eshitsin. Kel, joy almashamiz" dedi. Va elchi buni to'g'ri deb bildi va minbardan tushdi.
va bolakay minbarga chiqdi va minbardan turib 3-chi savolingni ber dedi. 3-chi savol. Hozir Alloh nima qilyapti dedi. Va bolakay bu savolga javoban hammaga qarab hozirgina Alloh bu yerda mu'minlarni, musulmonlarni ustidan kulmoqchi bo'lganini aniqladi va uni tepadan pastga tushirib uni past qildi. Uni pastga urdi. Deb javob berdi. Müslümanlarının üstüden külgeni kelgen bu elçi, Rimlik elçi, aynıysa bu Rimlik elçi, bu legionlarının elçisi, centurionlarının elçisi. Bu elçi taruzu koltuğundan çüşüp, şarmanda bolup, ortga qaytdi. Bu 10 yaşlık bolakay, biz siz bilen yaxshi tanigan acayip bir buyuk İnsan, Abu Hanife Hazretleri, İmam-ı Azam Abu Hanife ediler. Dostlar, şunu bilin. Hiç kaçan nohaqlik g'olib bo'lmagan. Hiç kaçan adolatsizlik g'olib bo'lmagan. Agar da siz har doim g'olib bo'laman desangiz, siz agar da har doim oxir-oqibat yutib chiqaman desangiz, siz haqning oldida, yoningizda turgan siz tanib turgan, siz bilib turgan insonni oldida bo'ling. Ana shunda har doim g'olib bo'lasiz. Yana siz bilan ko'rishguncha sog' bo'ling.